10 yil davomida bizani qo'llab-quvvatlab kelgan davrda, har xil vaziyatlarda, imtihonlarimizda, har xil og'ir paytlar bo'ldi, yaxshi paytlar bo'ldi, shu paytda doim qo'llab-quvvatlab kelishgani uchun kattakon rahmat deyman. Doim ulardan minnatdor bo'lamiz. Chunki millionni million bo'lishida bevosita shu muxlislar sababchi. Bizni shu darajaga kelishimizga ham muxlislar sababchi. Shuning uchun ulardan doim minnatdormiz. Bundan keyin ham millionga ishonishda davom etinglar. Ishonch oqlashadi yigitlar. Bizni shaxsan mana endi aytishim mumkin. Shaxsan mana kecha ham bu narsa debdim. 10 yil ichida qaysir obrazimda qaysir san'atkor yoki qaysir bir insonni dilini ortib qo'ygan bo'lsam yoki ko'ngliga azob berib qo'ygan bo'lsam uzr so'rayman. Rozi bo'lishsin.